Bugün ikkovlanmiz ushbu kurashda. Kelar birozdan so'ng Hasanning gali. UzReport ichinda bizga hamohang Oybegu Fahriddin Muhammad Ali. Vah buncha go'zaldir bugun Trafford. Ah buncha rangorang ko'hna teatr. Bundagi o'yinlar yurakka ozor, har bir jangohning dardiga tatir. Bizdagi Manchester qizil tus olmish, Newcastle kelmoqda. Jang qilgali jang, darbadar o'g'ilning safari qaytmish. Oq rangu yo'l yo'lu bugun alvon rang. Serning davridagi chempionlikni yetalab kelgandek qo'shib zafarni Ronaldo uyinga marhabo demish yozuvlar bosibdir Old Traffordni. Osonmas o'tmishni yana qaytarish, gigimon damlardan kimga ham huzur. Nachora ilk bora Angliyadagi markaziy o'yindan so'raymiz uzr.